Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, bankning mijozlari. Sizlar uchun bankimizda qulay kreditlar mavjud. Bu kreditlar ishsiz yuridik shaxslarga juda qulay. O'zlaringizni rivojlantirish maqsadida 20%dan 300 kreditlarimiz bor. Man sizlarni bolangiz. Bunga pul mablag' aylanmasini to'liq uchun 24 oyga beriladigan kreditlarimiz bor. Aynan mablag' to'liq Agar dushman bo'lsa, rivojlantirish maqsadida. Agar yoki bo'lmasa 7 yil kerak, kerak. 20% oldi shartnoma asosida. Ta'minotchiga o'shanda yuridik tashkilotimizni rivojlantirish maqsadida. Bundan tashqari moliyaviy ko'mak kreditlarimiz bor. O'zi ochiladi avtomatik. O'z o'zini bankga garovga 24%. Baraka katta gruppamidi? O'zing nomidagi ochilgan kartasiga o'sha mablag' tushib beriladi.